Mana bu uyni qaranglar. Chiroyliligini qarang. 2,2 sotuv maydonga ega, mebel texnikalari bilan tayyor shundoq kirib yashaydigan hovlimiz sotuvga chiqyapti. Fasadini qarang, noodatiy qilingan, hovlisi ham вообще boshqacha ekan. Bu yoqda санузел, yozgi oshxonasi bor. Detallar juda ham ko'p hovlida. Anu ko'zni o'ynataveradigan detallar, lekin juda ham chiroyli chiqdi. Освещение lar zo'r qilingan. Bu yoqda yoz зеленый zonasi, bu yoqda mana o'tiradigan bunaqa беседка qilingan ekan. Hozir ichlarini ko'ramiz. Rosa ham chiroyli qilingan ekan. Zo'r, qarang. Zo'r ekan lekin, bu gap yo'q. Hozir endi ichlarini ko'ramiz. Ichida hamma mebel texnikalari tayyor turibdi. Общий xonalar soni 4 ta bo'lyapti oshxonadan tashqari. Mana buni qarang, remontni. Такой современный remont qilingan. Bu yoqda zal qismi. Stol stullargacha ham qilib qo'ygan ekanlar. Gap yo'q. Televizorlargacha ham qo'yilgan. Xo'p, bu yoqda mana oshxona qismi. Tanlangan ranglarni qaranglar. Такой необычный ranglar, kartinalar. Ular shundoq kirib yashaydigan uy ekan. Bu yoqda mana kirmoshlargacha qo'yib qo'ygan ekanlar. Xo'p, keyingi xonani ko'radigan bo'lsak, bu yoqda mana bitta общий санузел. Xo'p, yana bitta санузел imiz bor uyda, hozir ko'rsataman sizlarga. Undan oldin спальня larni ko'rib chiqamiz. Mana birinchi спальня miz. Mebellari ham tayyor turibdi. Zo'r. Hop, o'rtada bitta детский спальня miz bo'lyapti. И bu yoqdan orqa hovliga chiqib ketsak bo'ladi. Hovli ham chiroyli yasalgan ekan. Hop, bu yoqda mana master спальня miz. И o'zini ichida dushovой санузел largacha ham bor. Joylashgan joyi Shohramon postidan taxminan 6-7 kilometr kirganda Hojota masjidini bitta keng ko'chasi joylashgan desak ham bo'ladi. Lokatsiyasi yaxshi. Hop, Telegramda yozib lokatsiyalar tashlab beramiz. Albatta kelib ko'ringlar. Примерно shunaqa byudjetga qarayotgan bo'lsanglar, mana sizlarga variant. Albatta endi kelishar ekan. Narxlar описание da bo'ladi. Bizani kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar. Videoni tavsiya qo'yish esinglardan chiqmasin.